Assalomu alaykum, hurmatli Samoptim chorva obunachilari. Tinchmisizlar, omonmisizlar? Mana bugun sizlarga qo'ylarni zo'rdan zo'ri uddaridan ko'rsatib o'tamiz. Bu qo'ylarimiz O'zbekiston uchun yangilik, Rossiya davlatidan olib kelingan. Bu qo'ylarimizning hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, ikkitadan tuqqan, 3-qo'ringa 5 oylikdan tayyor bo'g'oz qo'ylar bir hafta 10 kunda tug'adi. Bu qo'ylarimiz asosan 3 tadan 5 tagacha tug'adigan zotli qo'ylar, zoti Romanov zotiga tegishli. Qo'ylarimizning narxiga keladigan bo'lsak, donaga olishadigan bo'lsa $500 dan, agar ikkalasini bir joyga olishsa $900. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarimiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Agar Samoptim chorvadan kelishsa $900 dan xayriga ham o'tib beriladi. Like, подписка ni esdan chiqarmanglar.